Bunaqa ayollarda daha erler yan bulmasa gerek. Sababı bunaqangi noşkur ayol bulan bronte erkek yaşamaydı. Men o mahallani bergan narsasi kerak emas. Qaytarib o'zlari pishirib yesin u tuxumini. Qora makaronni o'zlari pishirib yesin. Qora makaron. Qora makaron emas u. Nima qilishimiz kerak? Nima qilib berish? Ya gapirmaysiz o'zing. Nima qilib berish kerak mahallaga? Olib kelsin. Setkan olib kelsin. Qaymi? Mahalla raisi sizni nima bilandir yo'qlagan. Nima bilan yo'qladi? Patrulga chiqqanda kelib, patrulga patrulga chiqib, pulini olgan. Nima? Nima? Nima bu qachongacha patrulga chiqishim kerak? Nima qiladi? O'tirib pula pulni olish kerak. 500 minglab oldik oladi. Ozoqat nima ko'zingizni olaytirmang menga. Dildora, ozoring keting, yo'qib keting. Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomiz juda ham asablaringizni o'ynaydi. Shu uchun do'stlar sal asabni saqlab turib, tinchlik bilan xotirjamlikni saqlab turib bugungi videomizni oxirigacha ko'rasizlar degan umiddabizlar. Lekin bu videoni oxirida o'sha mana shu qo'yilayotgan videoga javob bor. Ya'ni hozirda mana ko'rib turibsizlar internetda juda ko'p narsalar chiqyapti. Hozir ham bitta narsani ko'rib qoldim do'stlar. Davlat tarafdan berilayotgan yordamga noshukur ayolni, noshukur oilalarni, noshukur erkaklarni ham daje ko'rdim. Hozir shulardan bittasini qo'yib o'taman do'stlar. Juda ham asablaringizda saqlanglar. Prosta kommentariyalarga so'kmanglar iltimos sizlardan, chunki baribir yaxshi narsa emas. Do'stlar, videoni shunaqangi tarqatinglarki, o'sha noshukurlik qiladigan insonlar mana shu videoni oxirigacha ko'rib, o'ziga xulosa chiqarsin. Bizlar bu narsaga bee'tiborlik qilmasligimiz kerak. Davlat tarafdan tekinga narsa berilyapti. Mana bu jig'ildondan qanday o'tayapti? Rahmat aytmaydi daje. Rahmat aytmaydi. O'sha yordam berishga uyingizga bir inson kirib kelsa-yu, o'sha davlat tarafdanmi, boshqa tarafdanmi farqi yo'q. Lekin shu berayotgan besplatni narsasiga bir og'iz rahmat aytib olib qo'ymay, naborot nalat aytib janjol qilib, do'stlar, lutch o'zlaring ko'ringlar bu videoni. Xulosalaringni kommentariyaga qoldiringlar. Rahmat. Birinchi shaxslam oldim. Qayga boryapsiz? Borib qo'yingiz. U joyda janjal bo'ldik, ochib ketdilaringiz. Yo'q, janjal bo'lgan bo'lsa hozir yaxshi qarang, tangda bo'lsam ilisigancha kun ko'rib turing endi. Kun ko'rish kerak, shunga non kerakmi? Kun ko'rish kerak. Men sizga bir narsani tushuntiraman. Ozgina quloq solmang. Bugun sizga murojaatingiz bo'yicha kelyapmiz. Mahallaga chiqqan murojaatingiz bo'yicha mahalla sizga 15 dona tuxum, makaron va 2 litr yog'ot kelgan. Lekin siz shakar bog'idan 2 kilo. Yarim kilo, yarim kilo, 1 kilo. Bo'ldi, 1 kilogram shakar olib kelgan. Lekin siz necha kun yediraman farzandlarimga makaronni, bir kilo. Menga aytadiki, sen shunga loyiqsan deydi. 18 xil mahsulotni olishga haqqing yo'q deydi. Nimaga? Nimaga sabab? Qorasang, 2 litr yog' va 15 tuxumni farzandlarga yedirib turing edi. Menga hech qachon xotirjamlikdan berilmagan. Men farzand tushganimda 16 yil bo'ladi, olmaganman. Yakka yolg'iz. Umuman qarovchisi yo'q. Menga qarovchi. Nogiron bo'lgan fuqarolarga beriladi. Men ham kasalmatman. Angliyada kasalmanman. Sizni boquvchingiz bugungi kunda jazoni ijro etish muassasasida. Menga o mahallani bergan narsasi kerak emas. Qaytarib o'zlari pishirib yesin u tuxumini. Qora makaronni o'zlari pishirib yesin. Qora makaron. Qora makaron emas u. Nima qilishimiz kerak? Nima qilib berish? Ya gapirmaysiz o'zing. Nima qilib berish kerak mahallaga? Olib kelsin. Setkan olib kelsin. Qaymi? Mahalla raisi sizni nima bilandir yo'qlagan. Nima bilan yo'qladi? Patrulga chiqqanda kelib, patrulga patrulga chiqib, pulini olgan. Nima? Nima? Nima bu qachongacha patrulga chiqishim kerak? Nima qiladi? O'tirib pulni olish kerak. 500 minglab oldik oladi. Ozoqat nima ko'zingizni olaytirmang menga. Dildora, ozoring keting, yo'qib keting. Kelmang, bir oyog'ingizni bosmang. Qarang, hokimiyat bilan hali gapira olmaysiz. Kelmaysiz. Ozoqat qizim. Keldirgani qo'ymayman men. Nima uchun qaytardingiz? Qaytaraman. Qaytaraman. Nima meni bo'lmasa xo'rlaydi, ustimdan kuladi. Kel shunga loyiqsan deydi, shuni olasan deydi. Buni berganiga shukr deydi, shunga loyiqsan demagan. Nima deydi bular? Mana shular aytdi. Loyiq. Shunday shuni yapti, mana kechagina kelib. Nimani ko'rdingiz, janjal ko'rdingiz nima? A? Oldindan beri janjal bo'ldi, a? Nimani ko'rdingiz? Dora, gapiray. Dora, meni jahlimni chiqaradi bular. Men sizga hokimiyat tomonidan bu kishilarni ozoqatni olmagansiz. Qayna olmayman. Va bizni ol. Yana shu haqidan, yana shu narsadan ustiga mana bu un man necha kilo un qo'shilibdi. Boshqa, shu 5 kilo un qo'shilibdi. Ha, tuxum.
15 ta tuxumda yana? Yo'q, 15 ta emas, bir karotka. A, 30 ta tuxumda yarimini yegan ekansiz, qaytarib berayotgan ekansiz. 15 ta. Qayna? Bir xaltalab qunaq kelasiz mana yerga. Qani men qo'ymayman men. Bir yoqdan berilsa, unda men olaman. Qayna? Siz ikkitangizdan bermaysiz, siz hech qachon menga do'stlik qilmagansiz. Yedirib turing. 18 xil mahsulot, olmaginimcha qo'ymayman. Borib yedirib turing. Qora kelganga boraman. Ha, 18 xil mahsulot yo'q. Nimaga yo'q? Nimadir homila tomonidan berilsa, shu mahsulotni sizga olib kelib ta'minlaymiz. Davlat ajratgan narsadan men olaman. Qani bermay ko'rsin? Men ham ko'raman. Yaxshi, xo'jayiningiz nega qamalgan? Odam o'lgan, janjal bo'lgan, yerga to'g'rashgan. Ikkinchi masala esa uy-joy bilan ta'minlash. Uy-joy bilan ta'minlash. Uyimda yashaganim yo'q. Bir yil bo'lyapti chiqib ketganiga. Bilasizlar, o'zlaringiz olib chiqib ketdi. Sizni o'zingiz shaxsan olib chiqib ketdi. Men olib chiqib ketganman sizdan. Hozir shu joyda yashaganim yo'q. Kafolat bera olasizmi? Yana janjal bo'lmaydi, yana qaslashmaydi, yo qon to'kilmaydi. Kafolat bersak men yashayman. Qara, agar yashamayman, keladi. Nasib bo'lsa keladi. Keladi o'zingizcha yashaymiz. Qani, begona oila emas. Turmush o'rtog'ingiz kelguncha qizim. Bu yerda yashab turasiz. Qaynotangizniki begona emas. Xo'jayiningizni ota-onasini uyi, to'g'rimi? Ha, undan keyin qayga boramiz? Yashab turasiz. Keladi bu, qayga boramiz? Uzoq joyga siz borib yotmang. Qayga? Uzoq joyga tovuq tozalashga bormaysiz. Yangiobodda Zarafshon Tekstil degan fabrikamiz bor. Oyligi qancha? Ishchi kerak. Oyligi ishbay. Siz masalan chiqargan masalligingiz bor. Men 3 ta bolamni qonni to'ymasa hech kerak emasman. Siz chiqargan masalligingiz bo'lsa, otasi ham o'zimman, inasi ham o'zimman. Oyligi 800 mingdan 1.5 milliongacha. 800 mingdan 1.5 milliongacha deyapti. Buni ishlayverasiz, mahoratingiz oshgan sayin ko'paytiriladi. Ro'zg'oringizni bitiraysiz. Agar mening ro'zg'orimga yetmasa ishlamayman. Bir hafta o'tadi, anaqa erim 1 million pulga oldiga borishchi. Ota-onasi aka-ukasi yordam bersin, mana opalar bor ekan. Qani, qaysi yordam berdi? So'ran qani yordam beribdi. Shoshmang. Mana qarang. Siz qaynopasi bo'lasiz bu kishining, to'g'rimi? Yordam beryapsizmi? Yordam beryapsiz. Bolamga qarayapti, oz vaqtdan bergani yo'q. Qayla. Oz vaqtdan beryapsizmi? Ichimizda o'kayiz yo'q. O'kayizni yo'qotmaydi yordam berasiz. Bir million pensiyasini beradi. Qaynopas qanday jigari bo'ladi? Ota-onasi bor. Yordam qilayotirki, yordam qildik. Bolamga qarayapti. Bolamga qarayapti. Mana uyni berib qo'yibdi, bo'ldi mana mana. Bir xonada turibdi. Shuni o'zi katta yordam sizga. Yana qayindan qaynatasiz, xo'jayiningizni oliga borayotganda qarab o'tirmasa kerak, to'g'rimi? Sitkasiga yordam berasizmi? Beradi. Och qolmaydi deysiz, opa to'g'risini gapiring siz, to'g'risini gapiring siz. Nima to'g'risini gapiring? Yo, opa siz to'g'risini gapiring. Minani shuncha oila bitta joyda yashayapti. Qayinda qanaqa 1 million pensiya olib qoldi? Nimaga kerakmas? Nimaga? Nima deb qonni to'yyapti? Shu paytgacha to'yyapti, to'yyapti. Sizni shu xarakteringiz aytyapman-ku. Qiyin narsa. Sizni bugun bula bag'riga bosib farzandimni xotinidi. Men farzandimni yerim kelguncha uy joy bilan farzandimni farzandlari bo'lib o'tiraman. Uy joy olaman men. Uy joy. Sizda uy joyingiz bor. Sizda turmush o'rtog'ingiz qamalgan bo'lishiga qaramasdan, o'zingizda shaxsiy uy va shaxsiy tomorqa bor. Shaxsiy uyda yashaganim yo'q. Qani tomorqa? Shaxsiy uy va shaxsiy tomorqa borligi uchun men o'sha joyda yashaganim yo'q. Sizlar bo'lasizlar. Uy joy bilan ta'minlash vakolatini hokimiyat olmaydi. Oladi. Olmaydi. Oladi. Bu uyda yashaganim yo'q, chunki nizoli. Uyda yashaganim yo'q. 18 kun ovqati prezident yutayapti-ku, ana shundan olaman. Sizdan olmayman. Siz ketaverasiz. Shaxdan olaman bo'lsa. Shaxdan so'rab qolaman. Bemalol. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bitta narsangizni allab ketaman demang, qaymi? Kerak bo'lsa qaytarib keting agar. Yesiz. Xayriyani katta kichigi bo'lmaydi. Unaqangi millat millat qilmang. Qonni to'ymaydi, qaymi? Siz faqat buguncha berib turing, ertaga xudo poshsha. Xudo poshsha, ertadan kutaman. Nech kun bir hafta kutaymi, bir hafta kutaman. Qani yeymandan bir haftadan keyin ketgan. Mani sizga hozir bir siraman. Mahalla yordam berdi oziq-ovqatdan. Qonni qudrat. Nimadir? Hokimiyat bugun yordam beryapti. Ertaga sizni Zarafshon tekstilga ishga qo'yamiz. Oylik bu ishbay. Siz o'sha zanjirga 20-30 mingda hayotda ishlaysiz. 20-30. Agar 3 ta bolamga yetmasa ishlamang. Siz bugun yotganingizni gapiryapsiz. Bildora, siz bugun yotib yegandan ko'ra 1 millionga ham ishlamayman deyapti. Kuniga oylik olganingiz yaxshi-ku. Undan ko'ra boshlayotganimdan. 20-30 mingga ishlaganim. Ya'ni bunga mana bularga, bunaqa xotinlarga ответimiz bor bizarda. Jamoadim, to'g'risi. Ko'zim bilan ko'rib to'g'ri ishondim men hayotda. Yaxshi odamlar bor ekanda ishondim. Bor ekan. Endi yil yurti oldida ana menga orqamdan keladiganlar bor deb ayta olamanda. Albatta, albatta. Ayta olaman. Chunki bu yerda odamlar shunday qiynagan. Bizlarni ham ko'nglimizga Alloh tuzibdi.
Es maladesh shu turishga ham shukr deyapman sizlarning. Ey maladesh. Alloh o'zi qarab turibdi hammaga xudo xohlasa. Alloh taolo bor bor. مر يوم مر شهر مر دهري وسط لهر واتكال ضاع عمري كان بالي لا يبالي كيف أمري كان عقلي في ضلال ظل يجري مر يوم مر شهر مر دهري وسط لهو واتكال ضاع عمري كان بالي لا يبالي أنا بزران بر سبب جوب قولامز أنا شنجا مسافر يرتدى يرغانلار شنجا مؤمن مسلمانلار O'zbekistonlik deysizmi, Tojikistonlik deysizmi, Qirg'izistonlik deysizmi, jamiki mana Qozog'istonlik deysizmi, qanchadan qancha mu'min musulmonlar, opa singillarimiz, aka ukalarimiz hammasi hozir ko'rib turishibdi sizni opa. Sizlarga ham rahmat, shu odamlar barchasiga rahmat. Xudo taolo bizlardan qaytmas, Alloh taolodan qaytsin. Sizlarga duolarimiz yetib borsin. Duo qilaman. Bu dünyada şimdi yaxşı adamlar barıga şükür. Barıga şükür. Bugün inşallah lekin. Özümə sığmayıb bəndə. Hə, maşallah. Qovanğanımdan var. Heç yerə sığmayıb bəndə. Azgina bolsa şunda görüb getkən üçün şükür də. Gəlib görgən özüdə ulkan dövlətdə mənim üçün. Çox nəsəni gördüm başım. Amma yata qeyinçilik, qeyinçilik. Eriniz bilan axılmasız? Voy, baxlaman yerim bilan. Ey maladesh. Hech topilmaydi hech. Baxtagadam almashmayman bunday yerni. Ey maladesh, maladesh. Sizlarday ko'paysin ey. İçmeydi, çakmaydi. Shu ahvolda o'tirsak ham janjal bo'lmaydi deymiz ey. Tinch uylaring. Tinch uyimiz. Xudoga shukr, shu tinch. Ha. Hamma havas qiladi lekin. Havas qiladi. Uyim bo'lmasa-da oilam havas qiladi. Shu oilam uyim chiqar balki. İlif bugün sizlerle geldi istedim. Kuvanıp koyardım. Her kapı da şu kapı da iterdi. Kuda'ya şükür kıl. Kuda Allah'a da bir adı bize giden. İğlasam kayda kuvan çık bulardı. Tukkanım da dedi. Müzik karagen o. 40 gün geçip oğlum müzik sürdürme. Elime rahmet. Bununla bu rahmet eterim. Atanım orada, atam orada, anam orada, anam orada. Bunda yerde hiç kim tapalmasa gerek değil mi? Onda yer kamdan kam uchraydi. Oğulda ko'raman u. Bizikida yer yo'q chiqardi. O'zim fikr bo'yicha. Chunki baxtliman deyichi. Baxtliman. Farzandim bu. Buni Xudoga shukr, Alloh yetkazgan sizlar keldingizlar. Esas Ramazon. Wasqolaylin zusukunin fa dhanahri. Bi dumu'in من فؤادي مل جوري قمت أدعو في الصلاة ظلم قهري واثق بالعفو يا ربي وأدري إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري إنما قد جاء شهر فيه صوم فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري مسات شاس